So'ragan aka ukalarga Surxondaryo Denovda mana shu ishlab turgan KAMAZimiz sotiladi. Uzunligi 8 metr 30 santimetr. Balonlarni holati mana 80%. Holati hammasi ideal. Yevro balon, yevro diska qo'yilgan. 12 ta gaz balon bilan jihozlangan. Uzunligi 8:30. Qiziqqan aka ukalar telefon nomerini aytang, balon. 95lik kodi bilan 907 55 66 raqamlariga telefon. 55 56. 55 56 raqamlariga telefon qilaverasizlar. KAMAZni old tarafini ham bir обзор qilib beramiz. Mana balonlari 80% удар turibdi. 100% deya olmaymiz, mayli, 80% ga olaversin. Qiziqqanlar bemalol. Mana yevro diska, suspensiялari yevro, kabina ham yevro. Mana salonni holatini ham bir tanishtirib beramiz. Salonlar mana haqiqiy legenda KAMAZ mana shu bo'ladi. Yo bismillohir rohmanir rohim. Qiziqqanlar, mana salonlar holati o'ta go'zal, yevro kirishi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Narxi nechi pul, do'stim, narxi? 25 ming deyapmiz, kelishtirib beramiz. Haydab olib borib beramiz, mayli, доставка si ichida. Hozir oldidan bitta kabinani обзор qilib beramiz. Mana KAMAZimiz holati o'ta go'zal, ideal holatda turibdi. Motor nechinchi remont, val? Val 2. Val ikkinchi remont. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaveradi.